Assalomu alaykum ko'pchilik, yaxshimisizlar? Bugungi bu filmda men o'zimning dastlabda ingliz tili o'rgangan tajribam va sarguzashtamni asos qilib turib, ingliz tili o'rganganda asosni qanday puxtalash va qaysi nuqtalarga diqqat qilish to'g'risida o'zimning o'ylaganlarimni ko'pchilik bilan o'rtoqlashmoqchiman. Men ingliz tilini dastlabda o'rgangan vaqtda hozir o'ylab ko'radigan bo'lsam, 4 nuqtaga alohida ko'ngil bo'lgan va 4 tarafdan shu 4 nuqtadan tangpungliqni saqlagan holda o'rganishni davomlashtirgan. O qaysi nuqtalar deganda, birinchi muhim nuqta yezish. Ya'ni yezish deganimda men dastlabda harflarni, tovushlarni o'rgangan vaqtda shu harf va tovushlarni ko'p yezib mashq qilishni davomlashtirgan. Va shu orqali yezishga ravon bo'lgan. Harflarni intayin ravon bo'ladigan, harflarni qo'shib o'rgangan so'zlarni yaxshi ko'p yezish orqali yodga oladigan holatni shakllantirgan. Endi yeziqchilik bilan qolganmi? Ya'ni yezish bilan qolganmi? Ya'ni yezib o'rganish bilan qolganmi? Ya'ni shuningga diqqatni berganmi deganda, unda emas. Shu bir muhim nuqtasi, bir muhim tarafı. Cho'qim ko'p yezish kerak. Shundoq bo'lganda siz shu harflarni, shu so'zlarni oson esingizda tutadigan va oson biladigan holatni shakllantira olasiz. Bu mening tajribam. Endi shuning bilan birga, ko'p yezishni mashq qilish bilan birga, yana demak ko'p yezish orqali albatta qo'limni ko'p ishlatgan bo'laman. Yana bir ishlatadigan joy nima deganda, quloq. Ya'ni ko'p anglash, ya'ni yezivatgan, ya'ni yezib o'rganayotgan mazmunni cho'qim yozg'ach ham shuni anglash. Masalan, harflarni o'rganayotgan bo'lsam, ya'ni yezivatgan bo'lsam, harflarning qanday talaffuz qilinganligini ko'p anglash. Ya'ni qo'limni ishlatdim yezishga, qulqumni ishlatdim anglashga. Ya'ni ikkilisininki tangpungligi, tangpung holatda. Ya'ni men faqatla yezishni muhim tutib, anglashni qo'yib qo'ygan emas demakchi. Endi yana bir muhim nuqta bor. Ya'ni ko'p yozaman, ko'p anglayman. Yana birisi shu anglaganlarimni va yozganlarimni anglagan talaffuz bo'yicha shuning eng yaqin holatni chiqardiganga terishib og'zimni ishlataman. Ya'ni shuni mashq qilaman. Unlik ovozda chiqarib boqaman, deb boqaman. Masalan, A, B, C deganni anglayman, ko'p anglayman, ham ko'p yozaman, ham shu yerda to'xtab qolam deganda, unda emas. Balkida yana anglaganimni o'xshash shuningga eng yaqin holatda mashq qilaman. Keyingi vaqtlarda harfdan boshqa yana so'zlarmi shu, ham jumlalarmi shu. Mayli harf bo'lsin, mayli so'z bo'lsin, mayli jumlalar bo'lsin va mayli tekstlar bo'lsin, hammasini ko'p yezishga, ko'p anglashga va shundaqla ko'p o'qib berishga tirishaman. Endi yana bir muhim qilgan nuqtam o'zim yoqtirgan, intayin qo'llanishchanligi kuchli bo'lgan so'z, jumla va tekstlarning balkim ba'zi qismlarini yodlab olaman. Bu orqali yodlab olish orqali uni shu zamonda ishiltish emas, balki kelgusida menga lozim bo'lganda yodlab olgan narsalarim, garchi shu yodlab olgandan keyin esimdan chiqib ketganda qilgan bilan o'rganaverish davomida keyin haqiqiy amaliy ishiltirgan vaqtda darhol og'zimdan chiqishi mumkin yoki qo'limga qalam olsam yoza olishim mumkin. Mening o'zimning tajribamdan o'tgan o'rganish usulim ko'p yezish, ko'p anglash va shundaqla ko'p do'rab so'zlab berish va yoqtirganlarimni yodlash. So'nglik savoqdoshlar, agar bu filmni yoqtirgan bo'lsangiz va bu filmda ya'ni kam qolgan sizning o'rganish usul to'g'risidagi savollaringizga javob berolmagan nuqtalar bo'lsa, bu filmning ostiga savollaringizni yozib qoldirsangiz, keyingi filmlarda javob berishga
terishchanlik ko'rsataman. Shuning bilan birga, agar bu filmni yoqtirgan bo'lsangiz, baş barmağınızı berib, ya'ni shu astırki baş barmaqni besib qo'ysangiz bo'ladi va xohlasangiz boshqa atrofdagi ingliz tili o'rganmoqchi bo'lgan yoki til o'rganmoqchi bo'lgan, o'rganayotgan do'stlaringizga ham bahrlab qo'yishingizni ham shundaqla kuchli tavsiya qilaman va umid qilaman. Kelar qitimliq filmda ko'rishaylik. Xayr xo'sh.